Chilonzor C kvartalda dupliks kvartiramiz. Birinchi va to'kinli qavatimiz. Birinchi qavatimiz 143 kvadrat, to'kinli qavatimiz bo'lsa 175 kvadrat. Novostroykadan kattaroq kvadrat hududida kvartira so'raganlarimiz uchun bu dvorimizning ichkari tarafidan ko'rinishi, dvorimizdagi ko'rayotganingizdek mashina kiradigan dvor, o'rtada chiroyli zelenoy zonalari qilingan. Hozir endi men sizlarga xonadonimizni birinchi qavat planirovkaga bo'lingan ichkarisidan bitta to'liq video obzorini qilib beraman. Kvartiramizni xarid qilsangiz, lift sizlarga umuman kerak emas, chunki bu kvartiramiz birinchi qavatimiz edi. Shundoq kirib kelishimiz bilan birinchi qavatda to'g'rimizdagi xonadan boshlaymiz. Bu xonamizni bitta katta zalimiz. Uyimizni ko'rayotganingizdek, mana mana shunaqa burchagiga tushgan dumaloq chiroyli. Keyin o'rtada bu yerda prixoshka va yana bitta xonamiz, bu bitta spanlamiz joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa bolalar uchun mo'ljallangan spalni. Va bu shunda zalimizni yonida bo'lsa oshxonamiz qilingan bu yerda bitta. Keyin oshxonamizdan chiqqanimizda общий санузел va bolalar uchun mo'ljallangan yana bitta yotoqxonamiz. Bu to'kinli qavatimiz, to'kinli qavatimizni ko'rayotganingizdek xonalarga bo'linmagan, bemalol o'zingizga moslab, ya'ni planirovkalarga moslab xonalarga bo'lib olsangiz bo'ladi. Jiloy kompleksimizni dvori kichkina emas, ko'rayotganingizdek katta. Bu yoq tarafimizda ham parkovochni zonalarimiz qilingan, bu yoq tarafimizda bo'lsa detka plashatkalarimiz qilingan va ichkari tarafdan novostroykamizni o'zini ko'rinishi joylashgan joyi Chilonzor tumani C kvartal, bir yoq tarafimizda shunday media park bo'lsa, bir yoq tarafimizda shunday shahar gayini yonidagi mana mana shunaqa chiroyli jiloy kompleksimizda joylashgan. Kattaroq kvadraturada kvartira so'ragan mijozlarimizga ideal taklif. Pastki qavatimizda 175 kvadrat, birinchi qavatimizda bo'lsa 143 kvadratlik kvartira.